Assalomu alaykum Obod xonadoni egalari. Bugun biz mehnatkash tabiat shaydolari va nozik did sohiblari bilan suhbat quramiz. Xullas, havasingizni keltiramiz. Darvoqa, ibodlikaning xonadonlarga havas qilgan ko'rsatuvimiz muxlislari allaqachon o'z hovlilarini bog'i eramga aylantirib ulgurganlar. Buni biz YouTube kanalimizda qo'yilgan ko'rsatuvlarimizga kelgan fikr-mulohazalar va tashakkurnomalardan bilib olamiz. Eng asosiysi, shuncha mehnatimiz bejiz ketmaganligiga xursand bo'lamiz. Bo'lmasa boshladik. Shtamb atirgullari ibodalakaning xonadonlarida ham chavan bo'lib ochilib turadi hamisha. Ammo har safar gullarga nazar solganimizda bitta rangidan o'zgargan bo'ladi. Buning sababini so'rasak, ular "Men o'zim istagan vaqt boshqa turdagisini payvand qila olaman" dedilar. Zora, har safar o'zgacha ko'rinish. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, charchayapsizmi? Rahmat. Rahmat. Yaxshi, bog'laringiz ancha o'ziga kelib qopti ibodlaka. Ha, endi sekin-sekin o'sibotdi. Yashillashibdi qani. Sovuq urganlari ham o'zi tiklanibdi-ku. Mana hozir aynan shu to'g'risida savolga javob bo'ladiki, sovuq urgan atirgullarni biz o'sha paytda oldin ko'rsatuvda aytdikki, qo'yib beramiz, eski o'zini tanidan chiqadigan o'sha namatiklar o'sib chiqadi. O'sha namatiklarga yana biz o'sha kurtepayman qilib yuboramiz. Aynan shu paytda keldiki, namatiklar tayyor, lekin gullarimiz endi ochilib yaproqlarni to'kish boshladi. O'sha paytda pishgan bo'ladi. Mana hozir biz shuni hozir bittasini gulini chetdan kesib olsak-da. Bitta gulimiz bor, endi o'zimizga yoqadi. Voy, chiroyli ekan batirgulingiz bor-u? Balangini, menimcha. Hidi bormi? Ifori ham bor, ham o'zi rangi hozir o'charib qolgan. O'charib qolgan-u, lekin juda ham to'q, ani fioletiy deyiladimi, siyoh rang. Borasiz, chiroyli ekan, ibodlikka rangi. Shuni hozir shuni gulini bir kurtagini qo'yib ko'rsak. Buni payvand qilamiz, ha? Ha, shetga payvand qilamiz hozir. Buni bitta. Namatayimiz bor hozir. Tayyor bo'lib turgan, shunga nima deysam, qalin daraxt bo'lib ketibdi-yu. Endi o'sha necha yilgi, o'sha 5-6 yilgi namatiklar bilan kesib olamiz hozir. Aynan shu yerdan hozir bitta kurtagini olib qo'ysak. Bunga mana bu yerda 5-6 ta namatikda har xil atirgullarni gullarini ko'rgan edik. Bittasi mana tirik qolgan. Hali mana ochilyapti bunisi, qolganlarini tayyor qilib qo'ydim, sovurib ketgan. Sovurib ketdi. Shuning uchun mana hozir mana bu namatikni bittasini kesib tashlaymiz, mana buncha qilib mana. Shuncha o'sibdi. Shu namatikmi shu balan? Shu namatik. Hozir biz qo'yganimiz lekin shu rosa 30 kundan keyin bitta dona gul ochadi. Taxminan 2 qarich 40 sm o'sib bitta dona gul ochadi. Shuning uchun xohlagan rangimizni, xohlaganimizni endi yana qo'yish boshlaymiz. Bu yerda ko'p-ku. 4 ta 5 ta qo'yib olsak bo'ladi. Mana bunga biz namatikda hech qanaqa tikonlari bu yo'q ekan. Yosh tomoniga qo'yibamiz. Top-toza ekan. Tikoni bo'lsa olib tashladik. Mana mana shu te tomondagi atirgulimiz pishganroq ekan. Shuni mana yoriqqa qo'yib turib shundoq kesamiz. Buni ko'p ko'rsatuvlarda oldinlari ko'rsatganmiz. Shunda ham bilmaganlarga, bilganlarga eslatma bo'ladi qo'yadi. Shuni chetga qo'ysak. Holatda bo'ladi. Klientamiz bilan siqib boylab qo'yamiz. Shuncha kuchini shunga beradi, bekorga o'sib ketadi. Oldingi ko'rsatuvlarda, oldingi yillarda ham aytganmiz, bizga endi kuzni kutish yo'q, bahorni kutib o'tirishi farqi yo'q. Shu namligini saqlab tursak, suvlarni o'z vaqtida berib tursak, ko'karaverar ekan. Bitta bu emas, daraxtlar ham. Chunki o'sha chilla oylarda anorlarni ham payvand qilib ko'rdik, rosa o'sha 40 gradusdan oshgan paytda o'sha anorlar ham ko'karib ketdi. Mana shu holatda mana shunday qilamiz mana. Mana bo'ldi bittasi. Bitta siyoh rang bo'lsa yana oqlari boshqacha sariq kim qanaqa xohlagan ranglarni 5-6 ta qilib qo'ysa olsa bo'ladi. Shuni o'ziga ham yana orqa tomonda agar uzunroq cho'p qoldirib yana bittasini qo'ysak ham bo'ladi. Shetda o'zida ham 2 ta 3 ta ranglargacha undan ko'p ekan, shu 2 ta 3 ta normal holatda bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, payvand qilish qiyin ish emas ekan. Qund qilsangiz, siz va men birgalikda o'rganib olamiz. Mehnatkash, tinim nimaligini bilmaydigan tabiat shaydolari ham bor. Hatto o'z qiziqishlarini biznesga ham aylantirib ulgurishgan. Assalomu alaykum, Xolajon.
Kanaka siz de hiç misiniz? Valikum assalam, kalırsınız. Bana kışından çıkıp aldık. Elbette. Kanaka işli kemaydı. Şimdi kışta iş kopdur deyiz. Bana hazı yendi, külle sıp kaldı. Şimdi bahardayım. İşimiz biraz kop hazır. Bana hazı kulpunilerimiz bana kıştan çıkıp meyvelerini kıboldu. Bunlar da tazalıp. Barklarını alıp, kuruyen barklarını alıp. Şimdi güllerimizi bana parvarışla yapız. Bahar da yem iş köp. İş köp, değil mi yaz? Ben hazır indirim yaşayken zor vakit yaptınız değil mi hazır? Elbette. İşin mi kadar kalıyor değil siz yani? Söz söz söz. İşte gelmedi bu kalıcı ha? Ha, şimdi demem olamaz. O yüzden oylayıp durasın mı? Ara ara demem durasın mı? Elbette, oylayıp kuramız ha. Bana bugün işlerimizi tınçtıp, geç kolun Yıldız Osmanlı'nın konsertine varamız. Ha, onda zor eken. Onda yakın. Nasıl hapa kılmasak yansız? Yok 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 yok. Hammamız hareket kılamız. Özümüz hem hapa kılış yok. Maladiyet, zor. Ham iş, ham mehnat, ham dem olish. Zor. Hadi can kani, bana hadi etapsız kulüplerini tozalashimiz kerak, tayyorlashimiz kerak deb. Kulüpler yana meyve berish boshlayveradi, davom etaveradi mi? Ha, bizniki endi mana shu yana kuzga borib meyve berishni boshlaydi. Hozir mana bu yozda bular to'xtab dam oladi. Mana barglarini tozalab, meyvadan keyin tozalab qo'yganmiz. Ular kuzakka borib yana meyve berishni boshlaydi gullar. Bulg'orlaringiz pishib turibdi. Baqlajonlaringiz har doimgidek pishib turibdi. Baqlajonlarimiz. Yo'q, bular shu nima havoni harorati, issiq harorati o'ziga yetib borsa, shu meyvani beraveradi ekan. Beraveradi ekan. Beraveradi. Mana hozir atrofingizda nabiralar girdi gapalakda. Ha. Ular nimadir qilishadimi, ish qilishadimi? Ha, albatta, mana ish qilishadi. Mana shu qizlarimiz hammasi. Nima qilishadi? Qani, mushtari bonu, mana gullarni suv sepadi bular. Keyin taglarini tozalaydi, tushgan qurigan barglarini tozalashadi. Man hamma narsaga qarashadi. Mehnatga o'rgatyapsiz. Albatta. Endi ularni rag'batlantirib turasizmi bolalar? Albatta. Qanday qilib? Endi nima desam ekan endi, ertalab kim vaqtli tursa, o'sha obedga ishlarni qilib bo'lgandan keyin mana yozda marojinalar beramiz. Mana hozir lagerga harakat qilyapmiz. Lagerlarga jo'natamiz. Ularga sovg'a salomlar beramiz. Rag'batlantirib turasiz. Albatta. Shuning uchun ishlatganga yarasha deyman. Ko'ryapman, uyingizda ishingiz kam emas, deb. Yo'q, yo'q, yo'q. Hammamizga ish bor. Topiladi. Ha, mana jo'jalar bor. Ularga qaraladi, mana shu qizlarimiz qaraydi asosan hamma narsaga. Xo'p, qanday uy hayvonlar bor, sanab chiqamiz. Xo'p, bizikida mana qo'ylarimiz bor, qo'zichoqlar bor, g'oz, o'rdak, zotli tovuqlarimizdan bramalar bor, kurkalar bor. Oho. O'rdaklar, endi o'tkalar hamma narsadan bor. Oho, mana jo'jalar ham yurishibdi, chiylab. Jo'jalar ham chiylab yotishibdi, suv ichish kerak. Ha, shu yerda ham ishi, shu yerda ham suv ichish kerak deb qo'yasiz. Ha, ishi. Hozir shu uchun mana hozir uy hayvonlarni tinimsiz sanab bersiz. Qo'ylargacha bor deyapsiz-da? Albatta bor. Qanaqa vaqt topasiz bunga? Men aqlim bovar qilmayapti. Vaqt topamiz, endi harakat qilasiz. Ertalab vaqtli turamiz. Kech yotamiz degandek hammasini ulguramiz. Ya'ni do'konga alohida odam qarab turadi. Do'konga ham alohida, ha, kelinimiz qaraydilar do'konga asosan. Hamma joyga qaraymiz. Kelin parnikda ham ishlaydilar, do'konga qaraydilar. Bolaga qaraydilar. Uy, ro'zg'or, o'ksida ham ish ko'p. Ish ko'p deysiz. Hammamizga ish ko'p. Bilamiz, undan tashqari gul biznesi bilan ham shug'ullanadi. Shug'ullanadi. To'g'rimi o'g'lingizlar? Misol uchun dekorativ gullarni yoki bo'lmasam xonaki gullardan kompozitsiya yasaladi. Endi bu biznes qanday ketyapti? U ham yaxshi bo'lyapti. Xudoga shukr, bo'pti. Mijozni o'rganib qoldimi? Ha, ha, o'sha endi kanalimizga zakaz qilishadi. Tug'ilgan kunga, to'ylarga, sovg'alarga. U ham bo'lyapti, Allohga shukr. Endi qanaqa o'rgatib oldingiz mijozlarni? Misol uchun mana hozir kelyapti deyapsiz, to'g'rimi? Mijozlar mana birin-ketin kelyapti. Qanaqa o'rgatib oldingiz? Endi men shu ish bilan shug'ullanmoqchi bo'lganlarga nima maslahat bergan bo'lardingiz? Endi maslahat, qanday maslahat bersak bo'lar ekan? Hamma shug'ullansa, shu keyin shu o'g'lim o'zi kanal ochgan, mana shu gul bo'yicha o'sha gullarimizni tashlaymiz har xil nimalari bilan. Keyin o'sha a'zo bo'lganlar ko'rib, bir-birlaridan ko'rib eshitib kelib olib ketishyapti. Endi maslahat gulga qiziqqan odamlarga asosan gulni parvarishlash uchun avvalo mehr kerak. Nima desam bo'ladi? Undan tashqari siz gullarni o'zingiz yetishtirasizlar. O'zimiz yetishtiramiz, ha, yetishtirib sotamiz. To'g'rimi? Masalan, bilaman o'g'lingizlarni shu kichkina bir novdachasini olib bo'lsam yetishtirib. Bu ham arzonga tushadi, to'g'rimi shunday? Arzonga tushadimi? Nargi tomonimizda o'sha yetishtiriladigan gullarimiz alohida, bu tomonda mana tayyor bo'lganlarimiz alohida. Yetishtiradiganlarni nimasi alohida qatorida o'sha qilib chiqaradi. Aytadiku, karvon ko'p rizqi bo'lak. Albatta. Rakat mahallada ham bir Shahlo ismli
dükkanımız varlı. Uleyim ben aşağı güllerin kompozisyonu şugullanadılar değil mi? Aha. Birbiriyle halak bir mesele kesildi. Gül şeydoları şahı kop mu? Kop. Şunaka gülde şeydoları kop. Şimdi gülde yakışık olmayan adam da uzun olmasa gerek. Siz şunaka da boylayısınız? Ben şunaka da boylayayım ben. Gülü yakışık olmayı gülüyem topladı. Şuna vereyim. Hatta bilmedim ben. Soğuk akıldayız. Şuna öyle de kop kalı çetki bol. Bir ibadet ki şaka digen iyidir. Şimdi bazılarda boladı. Eğitişadı ama gülüm yakışık olmayıydı. Nema kılışım gerek deyişadı. Şimdi gülde yakışık olmasıyla ungacha mehr berish kerak, gul bilan gaplashish kerak deb aytaman mana. Masalan, astoydil bir kunda hech yo'qdir ikki mahal gaplashmasangiz, gul ham xafa bo'lib o'smaydi deb kulishamiz. Gulga mehr berish kerak, e'tibor berish kerak. Xolajon, endi savolim. Mana hozir qulpnaydan mavsumi tugayapti. Bulg'ori balg'arskilarniki tugayapti, to'g'rimi? Yo'lak davom etadimi? Yo'q, bu biziki o'sha nimalik, hali rangli bulg'or qalampirlardan ularimiz ham endi bo'lyapti. Uni orqasida mana garm dorilarimiz bor. Ular uje tayyor bo'ldi mana. Yo'g'i? Qishi bilan ham endi bo'ldi, o'rtada bir oy dam oldida. Hozir mana o'sha yerga o'tsangiz hammasi tayyor bo'lib nima bo'lib yotibdi. Pishgan holatda. Tushunarli. Mana shu nabiralaringizni qanaqa ish ko'rgatasiz? Mana hozir yoshlarni ishga jalb qilish juda ham qiyin-da. Endi o'sha hali siz aytmoqchilik, endi asosan bolalar uchun rag'bat. Bugun mana shu mashinada ishlatsalaring, mana shu narsani beraman deyman, yo bo'lmasa kim nima xohlasa shuni oladi deyman. Bolalar shuni qiladi. Bolalar shuni qiladi. Bularni ha, aylantirgani olib boramiz. Kim qaqa xohlasa, oldin so'rab olamizda, keyin o'shanga qarab ish aytamiz. Keyin ularni o'zi ham o'rganib qoladi. Bugun nima ish bor deydi. Qilib beramiz deydi. Nima ish bor qilamiz deydi. Qilib bo'lgandan keyin mana shu narsa deydi, beramiz shunday qilib. O'rgatasiz. Keyin o'zi o'rganib ham qoladi. Masalan, har bittasini o'zining ishi bor. Har haftani oxirida bitta qizimiz bitta joyda tozalaydi, ikkinchi joyda hammani o'ziga bo'lingan ishi bor. U joyda boshqa birov qilmaydi, faqat o'zlar qiladi. Mehnatsiz masalan obodxonadan bo'lmaydi. Mehnat qilsangiz ham mehnat qilasiz, ham sog'lom bo'lasiz, ham ro'zg'oringizda baraka bo'ladi. Hamma narsangiz xohlagan paytingizda bo'ladi. To'g'ri, mehnat ozgina bo'ladi-ku. Endi mehnat qilish uchun ham ozgina sabr kerak, iroda kerak. Hammasiga ulguramiz. Bog'dorchilik, gulchilik sohasi juda keng. Ishonasizmi? Ushbu yo'nalishda ham yil sayin yangiliklar uchrab boryapti. Aynan qiziqarli ma'lumotlardan, tajribalardan ortda qolib ketmaslik maqsadida biz dasturimizga Turkiyaning Ankara universiteti professori Soner Kazasni taklif etdik. Bu jarayonda bizga gul yetishtiruvchilar uyushmasi mas'ullari ko'mak berishdi. Demak, mavzuni gullar qirolichasi bo'lmiş atirgullarga bag'ishladik. Gul nasida? Qo'nishalib beramiz. Turkiyaning biki. Bu da Kara. Bu da Şurkara. Bu da burada gitmez. Bu da Kara'ya yakın bu. Bu da. O da. Başlıyor mu? Başlıyor. Bu yaşlı. İyi yaşlı. Men ushbu gullarni o'stirishni yaxshi bilaman desangiz ham, bizdan uzoqlashmang. Siz uchun yangi ma'lumotlar uchrab qolishi shubhasiz. Demak, Soner Kazas bilimli, shu bilan birga samimiy inson. U kishi bilan suhbatlashar ekansiz, xuddiki jonli gapira oladigan ensiklopediya yoningizda turganga o'xshaydi. Soner abi, ya'ni Soner aka atirgullar biznesi bilan shug'ullanmoqchi bo'lganlar uchun barini yashirmay so'zlashga qaror qildi. Süs bitkileri dünyada 3 xil toifadagi gullar mavjud. Ularning biri kesma gullardir. Undan tashqarilari iforli gullar, manzarali daraxt va butalardan iborat guruhlar ham bor. Tijoriy yo'lda keng foydalaniladigan, katta daromad keltirib, yirik biznesni hosil qiladiganlari aynan kesma turdagi gullardir. Bilasizmi, ma'lumotlarga qaraganda dunyoda atirgullarning o'zidan 4 milliard AQSh dollaridan kam bo'lmagan miqdorda daromad qilinadi. Birinchi o'rinda gullar biznesi bo'yicha Gollandiya tursa, Kolumbiya ikkinchi, Ekvador uchinchi, to'rtinchisi Keniya va beshinchi o'rinda Efiopiya davlatlari turadi. Kesma gullar Italiyadan ham Rossiya va boshqa davlatlarga eksport qilinadi. Kesma gullar asosan tuproqda va gidroponikda yetishtiriladi. Kesma gullar qalamchadan ko'paytiriladi va chelaklarga o'tkazilib sotiladi. Kesma gulning bir ko'chati 35-40 kundan so'ng yetiladi va ayni shu muddatdan so'ng terib olinadi. Qish oylarida yetilish jarayoni 45 kundan 60 kungacha cho'zilishi mumkin. Bu holat issiqxonaning haroratiga ham bog'liq.
farq bo'ladi. Ko'chatlar 1 gektar yer maydoniga ekilsa, 65 ming, 70 ming donagacha atirgullar terib olish mumkin. Atirgullar tuproqda o'stirilsa ham ularga yaxshi e'tibor bermoq zarur. Ochiq havoda unayotgan ko'chatlarga zarar kunandalar, chang va boshqa tabiiy omillar ta'sir etadi. Zaminda ushbu gullar ko'p yillar yashaydi, ammo buning uchun tinimsiz mehnat darkor. Gidroponik usul anchagina mablag'ni talab etadi. Maxsus suv sepuvchi, namlikni ushlab turuvchi uskunalar, vitaminlarga boy bo'lgan o'g'itlar zarur. Shundagina ushbu issiqxonada gullar sog'lom rivojlanadi. Shuni ham e'tiborga olingki, gidroponikda gullar yerdagiga qaraganda kamroq kasallanadi. Chunki ko'chatlar deyarli tashqi ta'sirdan himoyalangan bo'ladi-da. Gidroponikda aşılı fidan yapıyorsanız Gidroponikda atirgullar 6 yildan 7 yilgacha unib o'ssa, tuproqda bu jarayon 8-10 yilgacha uzayishi mumkin. Atirgullarning rivojlanishi 3-4 yil davomida yuqorilasa, 4 yildan so'ng sekin-asta gullash jarayoni pasayib boradi. 1 kvadrat metr masofadan 6 yil davomida 8-14 dona ko'chat atirgul olishingiz mumkin. 1 gektar yerdan 6500 dona atirgul olsangiz, ularning orasi iforlilarni ham alohida ekishingiz mumkin. Atirgul ko'chatining uzunligi qanchalik uzun va g'unchasi nechog'lik katta bo'lsa, u yuqori baholanadi. Ya'ni, ko'chat uzunligi 70 santimetrdan g'unchasi 6 santimetr oshsa, gullar sifatli hisoblanadi. Bu kabilar Kolumbiya va Ekvadorda yetishtiriladi. Agar O'zbekistonda hozirgidek sharoitda, ya'ni gidroponikda issiq xonadagi maxsus suv purkagich va sovutish tizimlari yordamida yetishtirilsa, atirgullar sifati yuqori bo'lib, Qozog'iston va Rossiya kabi davlatlarga eksport qilinishi mumkin. Bu issiq xonada atirgullarning g'unchasi 6-7 santimetrgacha yirik bo'lib, ko'chat uzunligi 60, 70, 80 90 santimetr hatto 1 metrgacha yetadi. Xo'sh, atirgullarni payvand qilish borasida kerakli ma'lumotlarga ega bo'lmoqchimisiz? Balki bu jarayonni kuzatishni istarsiz. Unda bizdan uzoqlashmang. About to crack. 1, 2, 3, turn around. Don't you watch me now? Just turn around. Touch your knees. Don't look. Just turn around. Do it now. You make me count to four. 1, 2, 3, turn around. Watch yourself. Why don't you turn around? Can't you see I don't need you around? Do it now. Walk right through that door. One, two, three, turn around. Don't you watch me now, just turn around. Touch your knees, don't look, just turn around. Do it now, you make me count. Dunyoda eng oldi bizneslardan biri gulchilik hisoblanadi. Siz gullar ko'paytirish bilan shug'ullanar ekansiz, 1 gektar maydonda kamida 10 ta ishchi ishlatishingiz lozim. Ularni vaqti-vaqtida nazorat qilish, bir tartibga o'rgatish va asosan tabiatga mehr qo'ygan xodimlarni jalb etishingiz darkor. Gul biznesi mavsum tanlaydi. Asosan yurtimizda gullash mavsumi tugayotganda atirgullarga talab ortadi. Genellikle çiçeğin açılmadan g'unchaning ikki yaprog'i ochilishi bilan gullarni kesishingiz va bo'yiga qarab qadoqlashingiz kerak bo'ladi. Ha, aytgancha, odatda atirgullar 10 donadan taxlanadi. Gullarning qirolichasi bo'lgan atirgul dunyo gul savdosining 30% ini egallaydi. Qaysi bir yurtga bormang, eng ko'p sotiladigani bu albatta atirgullardir. Gullarning umri yuqorida aytganimdek uzun bo'ladi. Hatto guldonga solingan atirgullar 15-20 kungacha ko'zingizni quvnatishi mumkin. Atirgullarning iforlisi va iforsizi bo'ladi. Aksariyat xaridorlar gul xarid qilayotganlarida uning nechog'li ifori baland ekanligiga ahamiyat berishadi. Dunyoda shu bois ko'proq iforli atirgullar katta miqdorda ekiladi. Hidi baland gullarning narxi baland bo'ladi.
ko'rib turganingizdek, bir ko'chatda bir dona gul bo'lsa standart turiga kiradi. Agar bir ko'chatning o'zida 10 dona, 20 dona g'unchalarni ko'rsangiz, ular sprey turiga mansub bo'ladi. Xulosa o'rinda aytmoqchimanki, biz O'zbekistonda gul biznesini yanada rivojlantirishga o'z hissamizni qo'shsak, mamnun bo'lamiz. Ishonasizmi? Deyarli 9 yil davomida ancha muncha tabiat shaydolari bilan uchrashishga ulgurdik. Ba'zilari bilan do'st tutingan bo'lsa, yana boshqalari dasturimizning chin muxlislariga aylanib ulgurishdi. Sizni ham ularning qatorida ko'rishni istaymiz. Telegram guruhimizga qo'shiling. Xursand bo'lamiz. Omon bo'ling.